Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Biz hozir mana o'zimiz seximizdamiz. Toshkentga mana blok jo'natyapmiz. Ektel 500 donadan 1000 dona заказ bo'lgan. O'rta saroy degan joyga ketyapti. Kimga joy yaqin bo'lsa, o'sha joy borib ko'raman blogingizni desa, nomerini ham beraman, borib ko'raverasizlar. Mana bloglar, mana. Mana bloglar. Eshitilyaptimi ovozlari? Bitta childirma cholib bering. Ha, bitta. Choling, choling, choling. Ha. Childirma cholishda bular bilmaydi. Qattiq Oybek bitta ko'rsatib bering o'zingiz, ha. Mana shunaqa quruq bloglar bor. Qancha desalaring, xudo xolasa yetkazib beramiz. 3 ta seximiz bor, uchov seximizda ham bor. Mana hozir Toshkentga ketyapti mana shu bloglar. Barmoq kiradimi yo'qmi deganimizchi mana. Ha, quyosh ham botyapti. Mana bloglar. Kimga kerak bo'lsa 91 bilan 115 17 27 telefon raqamlarimiz. Mana bu yerda bolalar chiqarishyapti, hozir yuklashyapti-yu. Mana qoliplar. Mana обязательно sementlar qo'shiladi. Kimga kerak bo'lsa fibralik ham qilib beryapmiz. Kelishilgan holatda fibraligini ko'raman deganlar uchun menga o'zlaring Telegramdan yozinglar. Fibraligini tashangchi, biz bir ko'raylikchi deng. Men sizga обязательно tashab beraman. Xo'p, mana yerda teshiklar bor, mana. Latoklar bor mana. Tayyor. Qurib yotibdi bular. Mana bu yerda burchaklilar ham bor. Mana bu yerda latoklar mana. Pergorodkalarimiz bor keyin. Mana bu yerda pergorodkalar ham bor. 12 30 60. Bular ham tangila yotibdi. O'sha telefon raqamlarimiz. Manzil Farg'ona viloyati Rishton tumanida. Qancha kerak bo'lsa 3 ta seximiz bor, yetkazib beramiz xudo.